ijobiy natija qayd etadigan bo'lsa, hattoki o'sha Dinamo'ni ham ochkolar bo'yicha ortda qoldirib, hozircha 9-chi o'ringa chiqib olishi mumkin. Chunki kecha Andijon o'yinni o'tkazib bo'ldi. Hisobida 17 ta ochko, Dinamo'da 18 taligacha qoladi. Birgina uchrashuv bugun bo'lib o'tayotgan Qizilqumda hozir holat qanday ekanligini ayt imkoniyati mavjud emas. Qizilqumda ham 17 ta ochko bor. Qo'qon ertaga Bunyodkor bilan o'z uyida o'ynaydi va bu uchrashuvda qo'qonliklarda imkoniyat mavjud. Agar Bunyodkorni yengadigan bo'lsa, ular ham oldinroqqa chiqib oladi. To'g'rirog'i g'alaba qozongan taqdirda ham AGMK futbolchilarini ular g'alabasi orqali ortda qoldirishi mumkin. Qisqasi 9-chi o'rin uchun judayam jiddiy bahs. Dinamo, Qo'qon, Qizilqum, AGMK. Mana shu jamoalar aynan 9-chi o'rin uchun 19-chi turda bahs olib borishadi. Endi 19-chi turdan so'ng turnir jadvalidagi bu holat, bu o'rin kimga nasib etadi, albatta buni tur yakunida bilib olishimiz mumkin. Olmaliq jamoasi fan klubi a'zolari kayfiyatlari yaxshi hozircha. Grigolashvili to'pni egallab Yurayev yetkazib bergan edi. Dilshod orqaroqda turgan Sheyxga to'p yetib kelmadi. To'p esa maydonda qolyapti. Vaziyatda Bobur Qosimov urinib ko'rgan edi to'pni jamoasiga olib berishga. Maydon markazida yana to'p uchun kurash, o'yindan tashqari holat yo'q. Maydon egalarining hujumi o'tmadi. Asta-sekinlik bilan Azizjon hujumga tayyorgarlik ko'rishmoqda mehmonlar. To'p maydonda qoldi. Qadamboy to'pni egallab oldi. Yana o'z sherigiga yetkazib berishga muvaffaq bo'ldi. Eminovdan yana bir red. To'p qo'lga tegmadi. Eminov. Mana bu yerda esa Bahodir Nasimov. Yana to'p qo'lga tegdimi? Yo'q. Uchrashuv hakami vaziyatga ancha yaqin turgan edi. Samarqandliklar birinchi taym oxirida qanchalik oxirida emas, qarib yarimidan ko'proq vaqt davomida maydonda ustunlikni taqdim etishgan edi. O'yindan tashqari holat yo'q. Bu safar ham kimga? Bahodir Nasimov chiqib kelish kerak edi, ammo Bahodir markazroqdan to'pni kutgan edi. Shuhrob Sultonov to'pni ikkilanmasdan qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. AGMK futbolchilarini tushunish qiyin bo'lmoqda. Anchagina jiddiy bosim ostida qolib ketayotgandek, Grigolashvili hozir to'pni darvozabonga yetkazib berish bilan vaziyatni qutqardi. Mirjamol Qosimov qanot bo'sh va ikki futbolchi aynan mana shu tomondan yurish imkoniyatiga ega. Yaxshiboyev o'tolmadi. Jasur Akimxon Alamxonov devor vazifasini o'tadi hozir. U uchun Davron Fayziyev jamoasi golga yaqin kelyapti, ammo gol ura olmayapti. Qadamboyda yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin, ammo bu vaziyatda San'at unga imkoniyat qoldirmadi. Dilshod Jo'rayev markazga to'pni yetkazib berdi. Erkinboy Gullayevning uzatmasi yana samarqandlik futbolchilarga to'pni egallab olishga nasib qilmoqda. Toshpo'latov zarba yo'llandi va mana bu kutilmagan zarba Suhrob Sultonov tomonidan o'ziga xos tarzda qaytarildi. Obidjon Hakimovning zarbasi edi bu. Darhaqiqat Dinamo jamoasi futbolchilari anchagina vaziyatni o'z qo'llariga olishga muvaffaq bo'lishmoqda, faqatgina gol ura olishmayapti. Qadamboydan yana bir uzatma, ammo Nurmatovning bu safargi uzatmasini himoyachilar maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Dinamo burchakdan to'pni o'yinga kiritish imkoniyatiga ega. Ana vaziyatda zarba toppa to'g'ri Suhrob Sultonov turgan nuqtaga yo'naltirilgan. Sal boshqacharoq bo'lganda balkim gol bilan yakunlanishi ham mumkin bo'lar edi. Samarqandliklar tarkibida o'yinchi almashish arafasida, shu vaziyatdan so'ng almashilsa kerak. Amirjon Safarov hozirlik ko'rmoqda, hujum chizig'ida ancha faol bo'la oladigan o'yinchilardan biri. Zarba yo'llandi va biroz yuqoridan o'tib ketyapti.
Amirjon Safarov maydonga tushyapti. Kim? Bahodir Nasimov adashmasam maydon darvozaning yonidan tark etmoqda. Davron Fayziyev to'g'ri qildi. Chunki Samarqandning Dinamo jamoasi futbolchilarining hujumi ko'payib ketdi. Faqat oxirgi nuqtani ijobiy yakunlash uchun Bahodirni imkoniyatlari pastroq deb baholadi shekilli. Hujumchi o'rniga hujumchini maydonga tushiryapti. Bu yerda esa AGMK futbolchilari to'pni jarimadan o'yinga kiritishi mumkin. Sheriklariga jarima maydonchasi ichiga yetkazib beriladi. Qosimovdan uzatma. Ajoyib uzatma bo'ldi. O'yin qoidasi buzildimi? Yo'q, buzilmadi. Darvozabon darvozabonga to'pni yetkazib beryapti. Endi Safarov bu to'pga yetib kelishi qiyin edi. Nafaqat Safarov, balki bu yerda Ininovni ham ko'rishimiz mumkin. Ininov aynan Bahodirni joyida qoladigan bo'lsa, u ham hujumkor yarim himoyachi hisoblanadi. Orqaroqda markazda harakat qilayotgan edi. Lekin Shohruh Abdurahimov menimcha ko'proq o'sha pozitsiyada paydo bo'lsa ajab emas. Qadamboyda ham bunday imkoniyat bor. Qisqasi, variantlar ko'p. Dinamo tarkibida hozirgi o'zgarish sabab taktik o'zgarish qay tariqa ko'rinish oladi, hozir anglashga harakat qilaman. Qadamboyning oldinga chiqishi ehtimoli hozirgi vaziyatda ko'rinib turibdi, lekin ungacha Eminov ham bu meniki degandek ko'rsatishga ulgurgan edi. Sariq kartochka, bu birinchisi adashmasam Dinamo jamoasi futbolchisiga ko'rsatilmoqda. Shohruh Xo'runov Ilgudja Grigalashvili to'pni darvozaga yo'llab ko'rdi. Hushtak chalingan bo'lishiga qaramasdan tezkorlik bilan AGMK futbolchilari to'pni o'yinga kiritib yubordi, ammo bu jarayonga nisbatan Jasur Muxtorov ko'nmadi. Jarima maydonchasiga yetkazib berilgan edi, ammo qaytarildi. Samarqandlik futbolchilar tomonidan yana bosim o'tkazilyapti. Sanat Sheyxov tezkorlik bilan to'pni gruziyalik jamoadoshiga yetkazib bergan edi. Yo'l-yo'lakay esa to'p yo'nalishini ko'rganingizdek, mana bu futbolchi Ixtiyor Toshpo'latov o'zgartirib yubordi, to'p outda. Sanat Sheyxov to'pni o'yinga kiritadi. Akmal bilan o'ynadi. Ammo ko'ngildagidek bo'lmadi. To'p oldirildi. Yo'q, Akmal emas, bu yerda Dilshod Jo'rayev bilan tandem hosil qilgan. Yana bir o'yin qoidasi sabab hushtak chalinyapti. Samarqandlik himoyachilar hujumga tayyorgarlik ko'rishmoqda. O'ng qanotdan to'p tezkorlik bilan chap qanotga yetkazib berildi. Markazda endi Bobur Qosimov. Oldingi chiziqqa ikkilanmasdan to'p yetkazib berilyapti. Amirjon Safarov, ammo undan Sanat Sheyxov to'pni olib qo'ydi va
Jurayev. Oh, o'tmadi hozir. Qosimov to'g'ri va ajoyib tarzda o'ylagan edi, lekin o'tmadi. Amirjon Safarov. Uzatmani amalga oshirishni mo'ljallayapti. Paslatib yetkazib berdi. To'p maydon tashqarisida. Kim Boydullayev to'pni o'tib chiqarib yuborgan edi. Bu yerda esa Grigolashviliga nisbatan Amirjon o'yin qoidasini buzmoqda. Xavfli o'yin namoyish etgan ekan. Davron Fayziyev shogirdlarini yana ham jonlanishini xohlayapti. Agar butun oldinda turgan ofsayd oldinda turgan vaqt davomida Samarqandliklar mana shu tempni saqlab qola olishsa, menimcha natija qilishlari mumkin. Ammo masala bu yerda AGMK jamoasining o'yin uslubida qolyapti, himoyaviy holat va qarshi hujum ancha qaltis, lekin Qosimov bunday o'yinlarda, bunday vaziyatlardan ko'p chiqib keta olganligini ko'rganmiz. Shogirdlariga ishonyapti shekilli. Yana o'sha jarayonni taqdim etmoqda. Aynan mana shu holatlardan biri vujudga kelishi ehtimoli bor. Grigolashvili yo'q, o'tkazishga muvaffaq bo'la olmadi. Ikkinchi urinish, ammo bu vaziyatda Yo'rtosh Po'lat imkoniyat bermayapti. Burchakdan to'p o'yinga kiritiladimi yoki burchakdan to'p o'yinga kiritiladi. Imkoniyat nima bo'lganligini o'zingiz ko'rib turibsiz. Uchrashuv hakami Jasur Muxtorov burchakni ko'rsatgan. Jamol Qosimovdan uzatma. Bir paytlar Mirjalol Qosimov to'pni to'ppa to'g'ri darvozaga kiritib o'z hisobiga gol yozar edi. Organ sari shunga qarab ketyapti shekilli o'g'li ham. Ehtiyot bo'lish kerak. Hozir ikkala tomon futbolchilari ham to'pga tashlanishdan anchagina xavfli harakatlarni amalga oshirishdi. To'p yo'qotildi va Boydullayev ajoyib tarzda Yaxshiboyevni pozitsiyaga olib chiqishga muvaffaq bo'ldi. Aldamchi harakatlar. Mana bu yerda Yaxshiboyev o'tib ketmoqda va kim bor endi? Anel Gurja. Yo'q, hech kim. Jo'rayev, Nurmatov. To'p oldirildi. Qarshi hujum Sardorbek Eminov oldinga borishda davom etmoqda. O'yin qoidasi buzildi. Sariq kartochka Boydullayevga. AGMK bugungi kunda mavsum davomida ajoyib holatni taqdim etmoqda. Liga Kubogi, O'zbekiston Kubogi va Superliga o'yinlarida ishtirok etmoqda. Bu yerda yana o'yinchi almashyapti mezbonlar tarkibida. Endi bu safar 15-chi raqamda Jasurbek Hakimov maydonga tushdi. Hujumchi Shahzodbek Nurmatov tark etyapti. Ikkala bosh murabbiy ham hujumchilarni almashtirishdi. Out.
samarqandlik futbolchilar anchagina shoshib harakat qilishyapti. Chunki vaqt kamayib boryapti, borgan sari juda ham yaxshi o'ynadi hozir Jasurbek O'rinov. Ixtiyor Toshpo'latov, Sardarbek Eminov. Oldingi chiziqdan markazga to'p yetkazilgan edi, ammo Amirjon Safarov tomon uzatilgan to'p edi bu. Mana ko'rib turganingizdek, oldingi chiziqda Nasimov o'rnini Adamboy Nurmatov egalladi. Grigalashvili o'tishga muvaffaq bo'ldi. Zarba yo'llaydimi? Yo'lladi. Penalti. Yo'q, penalti emas shekilli. Sal oldinroqda to'p qo'liga tekkan edi. Yana sariq kartochka ko'rsatilmoqda. Alimxonov. Topni qo'li bilan to'xtatdi. Jarima maydonchasi ichida emas ekan, ammo jarima chizig'iga ancha yaqin joyda. AGMK futbolchilarining 6 nafari vaziyatni muhokama qilishmoqda. Kim tepadi? Grigalashvili, Jo'rayev, yana kim? Boydullayev, Qosimov, Sheyx ham umidvor. Demak, diqqat, halinchagina kulminatsion nuqta. Qosimovdan ko'ramiz. Grigalashvilidan ko'ramiz. Gol. Gol, qadrli futbol muxlislari, AGMK futbolchilari standart vaziyatdan Dinamo Samarqand darvozasini ikkinchi marotaba ishg'ol etishga muvaffaq bo'lmoqda. Elgurja Grigalashvilidan dubl. Boya aytib o'tgan edim, Qosimov bunday vaziyatlardan anchagina ustalik bilan chiqib keta olishligini. Yana bir o'yinchi almashyapti. 4-chi raqamdagi Mirjalol Qosimov maydonni tark etadi. 30-chi raqamda Jasurbek Umarov maydonda harakat qiladi. AGMK g'alabaga ancha yaqin. Jamal Qosimov yaxshi o'ynadi, ayniqsa uzatmalari bilan aksar holatlarda esda qoladigan bo'ldi. Samarqandliklarga esa bu kiritilgan ikkinchi gol biroz ruhiy ta'sir qilishi aniq. Jamoa yosh, ana mag'lubiyatmi deya biroz o'zlarini bugungi uchrashuvga nisbatan taqdirlaridan norozi bo'lishligi aniq. Lekin gol urish kerak edi. Vaqt borida yana bir o'zgarish. Yarim himoyachi Nozimjon Norov maydonga tushirilmoqda 9-chi raqamda. O'rniga maydonga tushadi, hozir ko'ramiz. Yaxshi uzatma bo'lishi mumkin edi, ammo San'at ajoyib tarzda o'ynadi. Qahramonlarcha o'ynadi desak ham balog'a bo'lmaydi. Hodim,
Yo'q, samarqandliklar tempni tushirish niyati yo'q. O'sha haftada, o'sha jahtida o'yinni davom ettirishmoqda. Vaqt bor hali. 68-chi daqiqa. Grigorashvili 6-chi golini. Mavsumdagi 6-chi golini. Raqib darvozasiga chiqib muvaffaq bo'lyapti. Bo'ldi 3-ta gol. Nurmatov aldam chiq harakatlar, ammo bu yerda himoyachidan o'ta olmadi. Grigorashvili o'z qanotida har doim yurib, Qumron va mana bu yerda o'sha sherigini yaxshi pozitsiyaga olib chiqishga harakat qildi. Jasur to'pga yetish qiyin edi, lekin oxirigacha yugurdi. Shuning uchun rahmat Jasurga. Kamdan kam futbolchilar yugurishadi, o'sha afsus bilan aytiladigan jarayonlardan biri. Lekin Jasur ular sirasiga kirmasligini bu safar ham hozir ham o'z harakati bilan isbotlab qo'ydi. 28-chi raqamda Obidjon Hakimov maydonni tark etyapti, o'rniga Nozimjon Norov maydonga tushdi. San'at Shayxov hudud bor, oldinga borishda davom etmoqda. Elguja zarba yo'lladi, qaytarildi. Xavfli o'yin deb baholamoqda jarayonni Jasur Muxtorov. Chor Jo'rayev. Nozim Norov ko'ramiz. To'pni sheriga aniq yetkazib berishga harakat qildi. Pastlatib, ammo safargacha to'p yetib bormagan edi. Yana bir o'zgarish. Adamboy Nurmatov maydonni tark etdi. Uning o'rnida 26-chi raqamda Komil Sharofiddinov harakat qiladi. Adamboyda ham aytarlik imkoniyat bo'lmadi, lekin hujumni tashkil etishda anchagina faol bo'ldi. Jo'rayev, Shayxov, ajoyib uzatma va bu vaziyatda yana bir xavfli vaziyat vujudga keldi. Darvozabon 15-chi raqamda harakat qilayotgan Jasur Hakimov nimani o'yladi hozir? Yaxshi imkoniyat Safarovda va darvozabonga qoyil. Bu safar ham Suhrob Sultonov to'pni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Endi esa Safarovning o'zi qaytarib yubormoqda kuchli zarbani. Davron Fayziyev aytganicha bor, kuyganicha bor. Mana bu vaziyat darhaqiqat ancha qiziqarli chiqdi. Yaxshiboyev yana nima qilish kerak edi? Bu yerda Hakimov gol urishga juda yaqin turgan edi. Safarovning zarbasi. Davron Fayziyev hali ham tushunmayapti. Nima qilish kerak? Oldingi o'yinlarda takrorlanayotgan
vaziyatlar bu o'yinda ham Samarqand Dinamo jamoasini tark etmayotganligini anglatib o'tgan bo'lsa kerak. O'yindan tashqari holat. Biroz oldinroqqa chiqib ketganligini mana bu tasvir ham ko'rsatdi. Lekin endi vaqt kam qolyapti. 73-chi daqiqa. 2 gol. Qiyin masala. Lekin boyagi temp bo'lsa nimadir bo'lishi mumkin. Xavfli vaziyat va Hakimov nihoyat o'z so'zini aytishga muvaffaq bo'lyapti 3-0. Agentlik futbolchilari endi g'alabani Dinamoga bermaydi. Bo'ldi. Hisob yiriklashib ketdi. Sanab Hakimov, Jasur Hakimov boyagi vaziyatdan foydalana olmagan bo'lsa-da, baribir o'zini gol urishga haqli ekanligini, gol ura olishligini isbotlashga muvaffaq bo'ldi. Kayfiyati ham ko'tarildi. Ajoyib futbolchilarimizdan biri vaziyatni to'g'ri baholadi. Markaziy himoyachining xatosi va bu vaziyatda kutmadi ham, turmadi ham, harakatda davom etdi. Oxir oqibat esa gol urishga muvaffaq bo'lyapti. Jasurbek O'rinov juda ham yaxshi harakat qilayotgan edi, lekin birgina xato hozir yana golga sabab bo'lyapti. Jasur Yaxshiboyev maydonni tark etadi. 17-chi raqamda Murodjon Toshmatov. Quyundagi MK jamoasini kayfiyatini ko'tarib yuboryapti shekilli. Mana o'ziga xos jarayon, o'ziga xos taktika, Qosimovning tajribasi haqida va kerak joyda orqaga chekinishni, kerak joyda ayyorlik qilishni, kerak joyda o'yin tizginini o'zgartira olishligini bugungi uchrashuv orqali ko'rsatib berdi. Xo'p, shunday ekan, oldingi o'yinlarda-chi degan savolni berayotganligingiz tabiiy. Endi u o'zini hozir xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Nihoyat Samarqand futbolchilari hisobni o'zlari uchun ochib olishadimi deb aytmoqchi edim. Yo'q, bu safar ham ko'ngildagidek bo'lmadi. Amirjon Safarovning harakatlari zarba unchalik kuchli ham bo'ldi deya olmayman. Chap oyoqda yo'naltirilgan zarba. Qolaversa mana bu yerda Dilshodga, Dilshod Jo'rayevga ham to'p tekkandek tuyuldi-yu, ammo balki bunday emasdir. Qisqasi, bugungi o'yin orqali Qosimov jamoasi pastki o'rinlarni tark etish uchun bugungi o'yindagi natijani asosiy omil qilib olar. Hali mavsum yakunlanishiga ancha vaqt bor. Bu sariq kartochka bo'ladi hozir. Xuddi shunday. Hujumga o'tib ketayotgan o'yinchini kiyimidan tortib yiqitish sariq kartochka degani. Sardor Rahmonov. Masofadan nolishmoqda. Elgujjo orqaroq turish kerak deb hisoblayapti. Hakam ham, bosh hakam ham buni navbatga oldi. To'p yetkazib berildi. Avutga chiqarib yuborilmoqda. Bayroqchaning yonginasidan o'tib ketdi to'p. Yana bir urinish amalga oshiriladi. Yortosh Bulat otib bera olarmikan jarima maydonchasi ichigacha. Aslatib yetkazib berdi. Aniq yetkazib berdi sherigiga. To'p uchun kurash Agentka futbolchilari. Ulardan to'pni uzoqlashtirishga muvaffaq bo'lishdi-yu, ammo sheriklariga yetkazib bera olmadi. Yasur O'rinov. Uzatilishda tushunmovchilik va endi AGMKning hujumi.
Boydullayev orqaga qanot bilan harakat qilinishni davom ettirishni ma'qul ko'rishmoqda AGMK futbolchilari. To'p maydonda yo'q, qoldi. Uf, o'tib ketganda oldin anchagina chiroyli ko'rinish bo'lardi. Qolaversa Dinamo futbolchisining qo'liga to'p tekkan Yasir O'rinov bu vaziyatda ham Yasir Umarov maydonga tushishi bilan anchagina faol. Yana bir urinish, Elgudja to'pni qabul qildi. Pozitsiya yaxshi, kuchli zarba, noaniq yo'nalish. Sardar Rahmonov o'yin qoidasini buzyapti. To'pchini kurashda raqibiga. Yo'q, aksincha ekan. Abirjon Safarovmi? Elgudjalda o'tishga muvaffaq bo'ldi. Tezkorlik bilan sheriklari tomon to'pni yetkazayotgan edi. Uzoq masofadan zarba yo'llab ko'ryapti Jasur Umarov. Chiqmadi. Rahmonov. Sheyxov. O'yindan tashqari holat bor ekan. Uchot o'yindan tashqari holatda ekan. Sardar Rahmonov to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi, ammo samarqandliklar tezkorlik bilan avvaldan o'yinga kiritishdi. Mana bu yerda esa xavfli vaziyat. Darvozabon ham bu to'pni bunday yo'nalishini kutmagan edi. To'p esa darvozaning yuqori qismiga tegib maydonga qaytdi. To'pning oldida paydo bo'lgan samarqandlik futbolchi esa vaziyatni gol bilan yakunlash uchun juda ham noqulay holatda qolganligi bois ham darvozaga to'pni yo'naltira olmadi. Nozir Norov. Hisob o'zgarishi mumkin edi. 80-daqiqa. Maydon egalari 3-0 hisobda oldinda boryapti, ammo hozir o'yin qoidasini buzyapti. Mehmonlar uchun imkoniyat. Balkim hisobni tenglashtirish uchun mana shu jarayon sabab bo'lar. Ya'ni qisqartirish uchun tenglashtirishga ko'p vaqt yo'q. Yo'q. Ko'rinishdan vahimaliroq ko'ringan edi. Endi to'g'ri burchak to'pini qo'lga kiritishyapti samarqandliklar. 81-daqiqa. 10 plus ana keling 3. 13 daqiqa vaqt bor. Nozim Norov yetkazib bermoqda. Zarba yo'llandi. Xavfli zarba, ammo yuqoridan o'tib ketyapti. Yasur Hakimov to'pni boshi bilan hozir qaytarib yuborgan edi. Hujumchilar ham yetib kela olishyapti darvoza himoyasiga. Shukrob Sultonov to'pni o'yinga kiritadi. O'ziga nisbatan o'ng tomonga ketishini xohladi sheriklari, lekin u chap tomonga to'pni yetkazib beryapti. Bu ham o'sha mashg'ulotlarda kelishib olingan jarayon bo'lsa ajab emas. Sheyxov, Rahmonov, Sultonov. Undan tashqari holat yo'qmi? Yo'q, lekin uh! Darvozabon Suprob o'yinda golli pas berishga harakat qildi. Elgudja o'tmadi. Jo'rayev yetkaza olmadi. Yana xatolar, xatolar ustiga xatolar. Jasur Hakimov. Jasur ajoyib tarzda
jarayonga kirisha oldi, bitta xavfli vaziyatda ishtirok etdi, ikkinchisini esa gol bilan yakunladi. Shayxov kurash olib borgan edi. Rahmonov yiqilib tushyapti. Raqib bilan to'qnashib ketdi. Endi Sardorni ancha paytdan beri bilamiz. O'sha boshlab terma jamoasi keyin Mashal tarkibidagi o'yinlari orqali qisqasi markaziy himoyada o'zini o'sha gegemonligini o'rnata oladigan futbolchilardan biri hisoblanadi. Ayniqsa yakka kurashlarda juda ham chidamliligi boshqa himoyachilarga nisbatan dangalligi bilan ham ko'p marotaba esda qolgan. Yaxshi urinish bo'ldi Nozim Norov tomonidan. Samarqandliklar zaxira o'rindig'i. Ko'rinishidan hammasi zo'r ajoyib ketayotgandek edi. O'tkazib yuborilgan ikkinchi va uchinchi gol hamma umidni puchga chiqardi. Birinchi davrada Samarqandda kechgan uchrashuv 1-0 hisobida Dinamo jamoasi foydasiga hal bo'lgan edi. Ular yana uchrashishadi, o'sha Liga Kubogi boya bir gap boshlagan edim, keyinchalik esa vaziyat o'zgarib holatga e'tibor qaratib ketgan edim. Qura tashlab bo'lingan Liga Kubogida bular aynan mana shu yerda yana to'qnash kelishadi. Qoyil. Avjiga chiqdi degan joyi shu bo'lsa kerak. Mana bir imkoniyat yana. Liga Kubogida 22 oktyabr kuni AGMK mana shu yerda, mana shu stadionda yana mana shu raqib bilan o'ynaydi. Yarim final. AGMK o'tgan yilgi Kubok bahslarida, O'zbekiston Kubogi bahslarida esingizda bo'lsa, Bunyodkor stadionida Baxtiyor Ashurmatov boshchiligida Bunyodkorni mag'lubiyatga uchratib finalga yo'l olgan edi. Finalda esa Paxtakorni mag'lubiyatga uchratib, Osiyo Chempionlar Ligasi bahslarida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritgan edi. Balkim bu yil ham xuddi shu yo'l orqali yana xalqaro maydon eshigini taqillatib qolishi ham mumkin. O'sha arziydigan jamoa ko'ramiz. Samarqandliklarda imkoniyat. Standart vaziyat. Va gol! Nihoyat! Bunisini hech kim kutmadi. Bunisini hech kim kutmadi. Darvozabon qimirlamadi ham. 23-chi raqamda harakat qilayotgan Sardor Eminov. Hisobni biroz qisqartirdi. Yirik mag'lubiyat hisoblanadi. 3-0 hisobi. Samarqand Dinamo jamoasi bu yirik hisobdan qutulib qolishga muvaffaq bo'lyapti. Xo'p. Xatoni qidirib ko'ramiz. Jonli devorga nisbatan o'ng tomondan o'tib ketgan bo'lsa, jonli devor noto'g'ri qo'yilgan, chap tomondan o'tib ketgan bo'lsa, zarba juda ham kuchli tepilganligi bois darvozabon ham reaksiya bildirishga ulgurmagan. Agar jonli devorni o'rtasidan biror ikki o'yinchini orasidan o'tib ketgan bo'lsa, unda devor mustahkam bo'lmagan.
Hisob qisqardi. 3-1. Uzatmada golga aylantirish ancha qiyin masala. Vaqt juda ham kam qolmoqda. Menimcha harchand urinishmasin, endi bu bor gap. Samarqandliklar hisobni tenglashtirish uchun vaqt kamlik qilsa kerak. Safar to'pni yetkazib berdi, yana bir xavfli vaziyatni vujudga keltirishi mumkin edi. Himoyachi yaxshi o'ynadi. Shor Ahmedov, Akmal jamoa sardori. Oh, yana o'tdi. Bo'laman mana bu yerda esa anchagina ayyorona uzatma desam mubolag'a bo'lmaydi. Bu darvozaning uzoq yuqori burchagi tomon ketayotgandek bo'ldi-yu, ammo to'pning yo'nalishi biroz balanddan o'tib ketyapti. Chojo'rayevda biroz jarohat paydo bo'ldi shekilli. Amirjon Safarovning zarbasi edi. Dinamo'ning Superligadagi mag'lubiyatlar seriyasi bugun yana bittaga ortdi. 6 o'yinni mag'lub qoldirib tark etishgan edi. Bugun yana bir yutqiziq. Ikkinchi davrada umuman g'alaba qozona olmayapti ekan. Agentlik esa bir qora an'anaga barham berdi. Oxirgi ikki turda gol ura olmayotgan edi. Mag'lubiyatga uchrab kelayotgan edi. Uch daqiqa qo'shib berildi. Aytib o'tganimdek, to'p maydon tashqarisiga chiqmagan, qolgan. Darvozabonlar nimalar qilishga majbur bo'lmoqda. Bundan oldin Suhrob joyini tark etib himoyachi vazifasini o'tagan edi, endi esa Botirali. İkkita turda, oxirgi ikkita turda mag'lubiyat va gol ura olmaslik Agentlik uchun bugungi uchrashuv umuman vaziyatni o'zgartirishga bo'lsa ajab emas. Xavfli vaziyat. Suhrob to'pni egallab olyapti va raqib futbolchisiga qo'li bilan tegdi. Ammo hakam e'tiroz bildirgan samarqandlik futbolchiga sariq kartochka ko'rsatyapti. Ko'rishingiz mumkin. Darvozabonga xalaqit qilgani yo'q. Ushlab qolib yiqitdi. Gavda borasidagi tafovut anchagina katta. Jasur Muxtorov. Menimcha, o'sha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida vaziyat o'rganib chiqilmadi va o'sha sharhlovchilar, jurnalistlar bo'ladigan har safargadek uchrashuvda bu vaziyat menimcha muhokama qilinadi. Bu vaziyatga nisbatan u qanday izoh berishi hamma qatori shaxsan menga ham ancha qiziq. Toqson ikkinchi daqiqa tugadi. Bir daqiqa vaqt qolyapti. Yaxshi imkoniyat samarqandlik futbolchilarda, ammo Yor Toshpo'latov bugun judayam qattiq ter to'kdi. Vaqtga nisbatan
hujum bor bu yerda. Qo'l bilan, o'ng qo'li bilan futbolchini qulatgan edi. Shukr Sultonov. Menimcha bo'ldi. 3-1 hisobi o'yin oxiridagi so'nggi soniyalarda o'zgarmaydi. Jasur Muxtorov o'z xulosasini bildirdi va uchrashuv yakunlanganligi to'g'risidagi hushtagini chalayapti. AGMK hamda Dinamo jamoalari o'rtasida o'tgan uchrashuv 3-1 hisobida yakuniga yetdi. Elgudja Grigolashvili ikkita gol urdi. Jasur Hakimov bir golga mualliflik qilyapti va javob goli sifatida taqdim etilgan Dinamo'ning goliga